Hangi zikir? Hasbi Allah, la ilahe illahu, aleyhi tevekkeltu, ve huve rabbul arşil azim. Allah, minge kifaya kılıcıdır. Ondan özge ilah yok, onge tevekkel kıldım. Ve o ülken arşinin parvardigarıdır. 7 marta aytiladi. Tong va tunda uni 7 marta aytadigan kishining dunyo va oxiratga tegishli bo'lgan muhim ishlariga Alloh o'zi kifoya qiladi. Ibn Sunniy rivoyati. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga salovat aytishni unutmang.